George Samuel Clayson, Vavilonning eng boy odami. Boylikka intilgan odam. Aravasoz benzir hovlisini o'rab turgan pastgina panjaraga o'tirib o'zining nochor uyi va qarib bitkazilgan arava turgan ustaxonasiga xomush tikilib o'tirardi. Uyining ochiq eshigidan har zamonda xotini qarab qo'yardi. Uning nigohlari uyda tirikchilik uchun hech vaqo qolmaganligini, ishga kirishish fursati yetganligini eslatib turardi. Ammo qimirlamasdi. Yifrat vodiysiga xos quyoshning jaziramasi ayovsiz kuydirardi. Qoshlari ustida oqayotgan mayda ter tomchilari yuzidan pastga oqardi. Uyining orqa tomonida podshoh qasrini o'rab turgan baland devorlar qad ko'targan, moviy osmon bezakli bel ibodatxonasini yoritib turardi. Bu bahaybat bino soyasi Benzerning g'aribona kulbasi hamda boshqa ko'pchilik uylarga ham tushib turardi. Ha, Babilonda ulug'vorlik va nochorlik, boylik va shavqatsizlik, qashshoqlik qorishib, tartibsiz shaharning mahobatli devorlari ostida jam bo'lgan. U orqasiga o'girilib qarashga harakat qilganida ko'cha savdogarlari va qashshoqlarni chetga siqishtirib, bir-biriga yo'l bermay borayotgan aravalarni ko'rgan bo'lardi. Bunday paytda shoh xizmatida suv tashuvchi qullarning uzundan-uzun safiga yo'l berish uchun chetdan aravani haydashga majbur edilar. Har bir qul osma bog'larni sug'orish uchun suv to'ldirilgan og'ir meshlarni ko'tarib borardi. Benzer shahardagi tinimsiz harakatlarni eshitmas va ularga e'tibor ham bermasdi. Tanish lira, qadimgi cholg'u turi. Sadosidan u o'ziga kelib, qarshisida kayfiyati cho'g', yaqin do'sti sozanda Kobbi turganini ko'rdi. Senga Allohning behisob karami bo'lsin, mening aziz do'stim, dedi Kobbi. Bilishimcha shundoq ham senga allaqachon yaxshilik qilib qo'yishganga o'xshaydi. Baxtingga sherik bo'lib birgalikda quvonishga ijozat et. Men hatto uni sen bilan baham ko'rishni istardim. Iltimos, menga bugungi bayram kunining nihoyasigacha atiga 2 shekel berib tursang, men ularni hamyoningdan yo'q bo'lib qolganini sezishingga ham oldinroq qaytaraman. Agar menda 2 shekel bo'lganida ham, qovog'ini solib javob qildi Benzer. Ularni hech kimga, hatto sendek yaqin do'stimga ham bera olmasdim, chunki ular mening bor yo'q boyligim bo'lardi. Boylikni esa hech kimga, hatto eng yaqin do'stlarga ham berishmaydi. Nimalar deyapsan? Qichqirdi sozinda. Hamyoningda bitta ham shekil yo'qligiga qaramay qotib o'tiribsanmi? Aravani nega bitkazmayapsan? Ishtahangni nima bilan qondirmoqchisan? O'zingga o'xshamayapsan, do'stim. G'ayrating qayerda qoldi? Seni nimadir ranjitdimi? Ha, nimasini aytay, qo'shildi Benzer. Hammasi o'sha bema'ni tushdan boshlandi. Ichi tangalari to'la chiroyli qizil hamyon belbog'idan osilib turardi. Unda shekillar ham bor edi. Men ularni boqib beg'amlik bilan tilamchilarga ulashardim. Kumush tangalarni esa xotinimga taqinchoq va o'zimga sovg'alar sotib olishga sarflardim. Unutilmas xursandchilik bo'lgandi. Sen mendagi o'zgarishni ko'rib, ilgarigi mehnatkash do'stingni tanimagan bo'larding. Xotinimni aytmaysanmi? Uni chehrasida bitta ham ajin yo'q. Baxtdan yuzidan nur taralardi. U yana meni qachonlardir sevib qolgan quvnoq qizga aylanib qolgandi. Chindan ham yoqimli tush, Benzer. Lekin nega endi qalbingda uyg'ongan shunday ajoyib hissiyot seni g'am qayg'uga botgan haykalga aylantirib qo'ydi? Shoshilmasdan qolganini eshitsang-chi. Uyg'onganimdan keyin hamyonim bo'mbo'sh ekan. Esimga tushib, meni qattiq norozilik chulg'ab oldi. Bu muammoni hal etishda menga yordam ber. Axir dengizchilar tili bilan aytganida biz sen bilan bir kemada ketyapmiz. Yoshligimizdan ilm izlab ruhoniylarga qatnardik, birgalikda vaqt xushlik qildik. Yillar davomida do'stligimiz faqatgina mustahkamlanib bordi. Biz o'zimizdan ham, hayotimizdan ham mamnun edik. Mehnat qilib pul topish bizga huzur baxsh etardi. Maoshimizni esa emin erkin sarflardik. Oxirgi paytlarda biz oz muncha pul ishlab topganimiz yo'q, lekin boylik qanchalik xursandchilik olib kelishini bila turib ham u haqda faqat orzu qilishdan nariga o'tmayapmiz. Ey voh, endi to'q miyalardan farqimiz yo'q ekanda, vaholanki atrofimizda boylik oz emas, lekin bulardan shaxsan bizga qanday naf? Mana qara, shuncha uzoq mashaqqatli yillardan keyin ham sen mening eng yaqin do'stim yonimda bo'mbo'sh hamyon bilan kelib, mendan qandaydir bir arzimas 1-2 shekel qarzga berishimni so'rayapsan. Xo'sh, men bunga nima deb javob berdim? Mana mening hamyonim, men undagi borini bajonda sen bilan baham ko'raman dedimmi? Yo'q, uning o'rniga men hamyonim xuddi senikiga o'xshab bo'mbo'sh ekanligini tan oldim. Nega shunday? Nima uchun bizda ovqatga ham, kiyim-kechakka ham yetarli oltin va kumushlar yo'q?
Endi o'g'illarimiz haqida ham o'ylab ko'r, davom etdi Benzer. Axir ularning peshonasiga ham xuddi otalarinikiday taqdir bitilgan emasmi? Nahotki ularning farzandlari keyinchalik esa ularning ham farzandlari, oilalari va birovlarning dabdabali hayoti hamda boyligi qurshovida faqat echki suti va bo'tqa bilan qanoatlanib yashashga to'g'ri keladi. Shuncha paytdan beri sen bilan do'st bo'lishimga qaramay, biror marta ham sendan bunday gaplarni eshitmagandim, Benzer. Dedi biroz o'ylanib qolgan Kobbi. Benzer gapida davom etdi. Shu paytgacha bunday fikr hech qachon miyamga kelgan emasdi. Tong sahardan kechgacha kuydirib ishladim. Eng ajoyib aravalarni yasadim va qachonlardir ma'budlar qilgan mehnatlarimni munosib baholab, menga farovon hayot ato etishlariga umid qildim. Lekin oqibatda bunday bo'lib chiqmadi. Kutish befoyda ekanligini tushunib yetdim. Shuning uchun qalbim qayg'uga botgan. Men boy bo'lishni istayman. Yerlarim, podalarim, chiroyli kiyimlarim va hamyonim to'la pul bo'lishini istayman. Buning uchun ustaxonamda bor g'ayratimni sarflab tinimsiz ishlashga tayyorman. Lekin shu ish bilan birga qilgan mehnatim munosib taqdirlanishini istayman. Boshqalardan nimamiz kam? Savolimni yana takrorlayman. Nima uchun biz farovon hayot kechirayotgan insonlarga nasib qilgan xursandchiliklarning hech bo'lmasa ozginasidan bo'lsa ham bahra ola olmaymiz? Bu savolingga javob bera olmayman, xitob qildi Kobbi. Mening hayotim ham senikidan ortiq emas. Liradan keladigan daromad tez sarf bo'lyapti. Oilam och qolmasligi uchun pulni o'ylab ishlatishimga va tejashimga to'g'ri kelyapti. Mening ham qalbim to'rida saqlab yurgan niyatim bor. Qani endi katta liraga ega bo'lsam, uning jarangida shunaqa ohanglar yaratardimki, a'zoi badaning jimirlab ketardi. Bunaqa asbob bilan yaratilgan ushbu sehrli kuy hatto podshohni ham hayratga solgan bo'lardi. Sen bunday lira sohibi bo'lishga munosibsan. Butun Vavilyonda hech kim uni senday yaxshiroq chala olmaydi. Boshqa hech kim, nafaqat podshohni, hatto ma'budlarni ham hayratda qoldiradigan darajada uni mayin kuylata olmaydi. Lekin biz xuddi podshohning qullaridek qashshoq bo'la turib bunday orzuni amalga oshira olarmidik? Shovqinni eshitibsanmi? Ular kelishyapti. Dedi Benzer daryo tomonidan shaharning tor ko'chalari bo'ylab tepaga uzun sarf tortib kelayotgan yarim yalang'och yuzlaridan ter tomchilayotgan suv tashuvchi qullarga ishora qilib. Qullar har bir qatorda 5 tadan bo'lib suv to'ldirilgan og'ir charm meshlarni og'irligini ikki bukilib borishardi. Oldinda boshlab borayotgan qulga qara qanday kelishgani deya Kobbi safning boshida yuksiz bir tekis qadam tashlab borayotgan zabardast polvonga ishora qildi. Qoynohoy u o'z yurtida buyuk odam bo'lgan bo'lsa kerak. Ular orqasida ajoyib mehnatkash, halol erkaklar ko'p, gapiga qo'shildi Benzer. Xuddi sen bilan mendek uzun bo'yli, malla soch shimolliklar ham, xush tabiatli janubli qora tanlilar, qo'shni mamlakatdan pakana sariq tanlilar, bularning hammasini kun sayin, yil sayin daryolardan osmabog'larga va osmabog'lardan yana ortga tinmay qatnashardi. Baxtga erishishiga hech qanday umid yo'q. Ularning ovqatlari butqa, to'shaklari esa somondan yasalgan bo'yra. Bu beshoralarga mening rahmim keladi, Kobbi. Men ham ularga achinaman. Lekin baribir meni, biz ozod insonlar bo'lsak ham qismatimiz farqi ularnikidan unchalik katta emasligiga ishontirmoqchi bo'lyapsan. Gaping to'g'ri, Kobbi. Bunday xayollar menga tinchlik bermayapti. Axir biz yildan yilga qullarcha hayot kechirishni istamaymiz-ku. Shunga qaramasdan oldinda hayotning yaxshilanishiga hech qanday umid bo'lmasa ham ishlash, ishlash va yana ishlash kerak. Ehtimol boshqalarga ma'lum bo'lgan boy bo'lish sirlarini bilmasmiz, so'radi Kobbi. Ha, sen haqdirsan. Bunda qandaydir bir sir bor va bu sirni faqatgina shu ishning ustalari bilib olishlari mumkin, dedi Benzer. Bugun gap boshladi. Men eski oshnamiz Arkadni uchratdim. U o'zining oltin aravasida ketayotgandi. Lekin shunisi ahamiyatliki, u shaharning boshqa zodagonlariga o'xshab, mendek faqir inson bilan o'zini katta tutgan yo'q. Aksincha, u ko'chadagilarning hammasini ko'rinarli qilib, qo'l berishib do'stona salomlashdi. Aytishlaricha, u Vavilyonning eng boy odami emish, o'ldiradi Benzer. Ha, chindan ham boyki, hattoki podshohning o'zi ham xazinani to'ldirish haqida gap ketganda unga murojaat qiladi. Javob qildi Kobbi. Ha, gapni bo'ldi Benzer. Mabodo Arkadni tunda uchratib qolsam, uning to'la hamyonni tunash istagidan o'zimni tiya olmay qolaman. Qo'ysang-chi shunaqa rasvo gapni, tana qildi unga Kobbi. Kishining boyligi hamyonining qalinligi bilan o'lchanmaydi. To'la hamyon
agar uni to'ldirib turadigan manba bo'lmasa tezda bo'shab qoladi. Arkadning har qancha sarf xarajat qilishiga qaramasdan hamyonini hamisha to'ldirib turadigan daromadi bor. Daromad mana gap nimada? Xitob qildi Benzer. Menga shunday ishonchli daromad manbai kerakki, men hozirgidek panjara ostida o'tirishim yoki uzoq mamlakatlar bo'ylab sayohatda bo'lishimdan qat'i nazar, u doimo hamyonimga pul keltirib turish kerak. Arkad hoynahoy daromad manbaini topish yo'lini biladi. Nima deb o'ylaysan? U mening betaraf fikrlarimga aniqlik kirita olarmikan? Menimcha o'zining o'g'li namozirga o'rgatgan, javob berdi Kobbi. Axir aytishlaricha otasining hech qanday yordamisiz shaharning eng badavlat odamlaridan biriga aylangan shu emasmi? Kobbi, sen menga ajoyib g'oya berding. Benzerning ko'zlaridan o't chaqnadi. Axir do'stdan dono maslahat so'rasam, mendan hech narsa ketmaydi-ku. Har holda Arkad menga begona bo'lib qolmagan. Qolaversa, bizning hamyonlarimiz chumchuqning uyasidan bo'm-bo'sh bo'lib qolganligini hech ham fojia emas. Bu narsa bizni to'xtatmasligi kerak. Sening atrofing boylikka to'la bo'lgan paytda qashshoq bo'lib qolish uyat. Biz boy bo'lishni istaymiz. Yaxshisi yur, Arkadning yoniga borib undan va topgan mol dunyosi haqida so'zlab berishini so'raymiz. So'zlaring ajoyib Benzer. Ular meni ham o'ylantirib qo'ydi. Nazarimda men nima uchun haligacha boylik mazasini tatib ko'rmaganligimiz sababini anglay boshlayapman. Menimcha biz hech qachon axtarmaganmiz ham. Sen sabr toqat bilan aravalaringni yo'nib bu ishga bor kuchingni sarflading va nihoyatda o'z ishingni haqiqiy ustasiga aylanding. Men esa ilojim boricha yaxshi kuychi bo'lishga harakat qildim va bunga erishdim ham. Ha, biz o'zimizni baxshida qilgan ishlarimizda muvaffaqiyatga erishdik. Mana nihoyat ko'zlarimiz ochilib oldimizda xuddi yorug' nur charaqlaganday bo'ldi. U ongimizni ravshanlashtirdi va biz o'zimizni bundan ham ortiqroqga munosib ekanligimizni tushunib yetdik. Hayot sirlarini yangidan anglashimiz bizga istaklarimizni munosib tarzda amalga oshirishimizga yordam beradi. Kel, bu ishga yoshlikdan birga o'sgan do'stlarimizni ham taklif etamiz. Dono odamning gaplarini eshitish va ularga ham as qotish mumkin. Benzer, hamisha do'stlarning haqida g'amxo'rlik qilasan. Shuning uchun ham do'stlaring ko'p. Mayli, sen aytgancha bo'la qolsin. Bugunoq Arkadning yoniga boramiz. Babilonning eng sarvatdor odami. Bir vaqtlar ko'hna Babilonda Arkad ismli juda sarvatdor, boy badavlat odam yashab o'tgan bo'lib, uning boyligi tillarda doston bo'lgan. U saxiylik bilan mashhur bo'lib, juda katta xayriya ishlari bilan shug'ullangan. U oila boshlig'i sifatida ham juda saxovatli inson edi. Hamisha to'kin-sochinlikda yashagan. Shunga qaramasdan yildan yilga uning daromadlari yildan yilga sarf xarajatlardan ancha yuqori bo'lgan. Uning yoshlikdan birga o'sgan bir necha do'stlari bo'lgan. Kunlardan bir kun ular Arkadning oldiga kelib shunday deyishgan. Sen Arkad bizlardan ko'ra omadliroqsan. Bizlar kun ko'rish uchun kurashib yurgan bir paytda sen yurtimizdagi eng badavlat odamga aylanding. Sen xohlaganingcha eng chiroyli kiyimlarni kiyib, eng tansiq taomlardan lazzatlana olasan. Biz esa kiyim kiyishda va oilamizni boqishda bor narsalarni o'ziga qonamiz. Axir bir vaqtlar mavqeyimiz o'zaro teng bo'lgan, bir muallimdan ta'lim olgan, bir xil o'yinlarni o'ynagan bo'lsak ham, na o'qishda, na o'yinda sen bizdan ustun bo'lmagansan. Qolaversa keyinchalik ham uzoq yillar davomida sen ham bizlarga o'xshab juda hurmatli fuqaro bo'lib kelding. Agar o'ylab qarasak, sen hech ham bizlardan ko'proq ishlamading. Unda aytchi, injiq taqdir hayotning barcha quvonchlarini berish uchun aynan seni tanlab xuddi shunday baxtga loyiq bo'lgan bizdek odamlarni nega chetga surgan? Shunda Arkad ularga javob berdi. Do'stlarim, sizlar yoshlik paytlarimizdan buyon o'sgan yillar davomida zo'rg'a kun ko'rishdan nariga o'tmagan bo'lsangiz, demak sizlar yo farovon hayot qurish qonunlarini o'rganmagansiz, yo shunchaki ularga amal qilmagansiz. Taqdir haqiqatan ham injiq, u doimo baxtni hech kimga shunchaki ato etmaydi. Aksincha, u o'z mehnati bilan pul topmagan har bir kimsaga faqat muhtojlik olib keladi. Yiqqanlarini bir zumda sarflab qo'yadigan boyvachchalarni, ularning o'zlarini qondirishga qodir bo'lmagan ishtaha va istaklari bilan yuzma-yuz qoldiradi. Qandaydir kutilmagan sabablar bilan injiq taqdirning nazariga tushganlar esa ziqna bo'lib qolishadi va boyliklarini sarflab qo'yishdan qo'rqib, uning ustida qaltirab o'tirishadi. Chunki o'zlarida boylikni qaytadan to'plashga qobiliyat yo'qligini bilishadi. Ular talonchilardan ham qo'rqishadi. Natijada esa o'zlarini behuda umr va manfur qashshoqlikka giriftor qilishadi. Qo'llariga boylik o'z-o'zidan keladigan va uni ko'paytirib baxtiyor yashab yurgan odamlarni juda oz. Men ular haqida ham
Mishmishlar eshitganman. O'zingiz o'ylab ko'ring. Ehtimol tanishlaringiz orasida to'satdan merosga ega bo'lganlar bordir. Ularga nisbatan mening gaplarim qanchalik haqiqatligi to'g'risida xulosa chiqarish o'zingizga havola. Arkadning do'stlari merosga ega bo'lgan o'z tanishlarini eslab, uning haq ekanliklarini tan olishdi. Arkaddan qanday qilib u shunday farovonlikka erishganligini tushuntirib berishini iltimos qilishdi. Shunda u o'z so'zida davom etdi. Yoshligimda men dunyoga nazar tashlab, odamga baxt va huzur halovatdan bahramand bo'lish imkonini berishini tushundim. Boylik bu kuch. Boylik yordamida ko'p narsaga erishish mumkin. Uyingni hashamatli qilib jihozlash, uzoq dengizlar, chet ellarga sayohat qilish, hatto haqdorlar yo'lida hashamdor ibodatxonalar qurib, qalbingga quvonch va mamnunlik bag'ishlaydigan yana ko'p ishlarni qilish mumkin. Buni tushunib yetganimdan so'ng men dunyoviy xursandchiliklarning bir qismiga ega bo'lish uchun kurashishga qaror qildim. Men boshqalar hayotdan lazzatlanib yashayotgan bir paytda ularga hasad bilan chetda qarab turmadim. Yupun kiyimimni binoydik deb qanoat qilmadim. Meni kambag'allik qismati qoniqtirmadi. Ha, men hayot o'zi saylagan odamlar uchun tashkil qilgan bayramning to'la huquqli mehmoni bo'lishga qaror qildim. Eslaringda bo'lsa, bir kambag'al savdogarning katta oilasida o'sgan mendek o'g'ilga meros qolishdan hech qanday umid yo'q edi. Ammo sizlar to'g'ri ta'kidlab o'tganingizdek, alohida iste'dod va donolik sohibi bo'lmay turib, o'zim orzu qilgan narsalarning barchasiga erishish uchun vaqt va bilim kerak degan qarorga keldim. Vaqt masalasiga kelsak, u har birimizda yetarlidan ham ortiq. Sizlar bugungi vaqtgacha shunchaki o'z boyligingizni ishlab topishga sarflash mumkin bo'lgan qimmatli daqiqalarni qo'ldan boy berib keldingiz xolos. Shu bilan birga sizlar haqli ravishda g'ururlanishingiz mumkin bo'lgan o'z oilalaringizdan boshqa hech narsangiz bilan maqtana olmasliklaringizni ham tan olmaysizlar. Endi o'qib o'rganish masalasiga kelsak, axir dono muallimimiz o'rganish va eslab qolish yoki o'zing uchun noma'lum bo'lgan narsalarni kashf qilishga urinib, aqlingni charxlash mumkin deb aytmaganmidi? Ana shuning uchun ham men qanday qilib boylik to'plash mumkinligini tushunib yetishga qaror qildim. Bilib olganimdan so'ng esa buni o'z oldimga vazifa qilib belgilab, uni muvaffaqiyatli hal qildim. Chunki donolik ham toki sen oftob nurlarida cho'milib yurar ekansan, hayotdan lazzatlanishdan emasmi? Axir vaqt kelib qorong'ulikka kirgach, g'am-g'ussani tatib ko'rishga ulgurasan-ku. Men shahar magistratida o'zimga ish topib, xattotlik qila boshladim. Va har kuni loydan yasalgan taxtachalarga matn bitib o'tiradigan bo'ldim. Men hafta sayin, oy sayin mehnat qilsam ham ishlab topganlarim haddan tashqari oz edi. Ular yeb ichishga va arzimas kiyim-kechakka zo'rg'i yetar edi. Shunga qaramay, boy bo'lish haqidagi qarorimni amalga oshirishdagi qat'iyatlik meni tark etmadi. Va nihoyat kunlardan bir kuni magistratga savdogarlarni qo'llab-quvvatlovchi Algamish kelib, 9-chi qonundagi nusxa ko'chirish haqida buyurtma berdi. Magistr menga shunday dedi: "Bu hujjat 2 kundan keyin qo'limda bo'lishi kerak. Agar topshiriq vaqtida bajarilsa, sen 2 bronza tangaga ega bo'lasan." Men astoydil ishlasam-da, lekin qonun uzundan uzoq edi. Algamish qaytib kelganida topshirig'i bajarilmagandi. U g'azabga mindi. Men Algamishga bunday dedim: "Algamish, siz juda boy odamsiz. Agar siz boy bo'lish sirlarini aytib bersangiz, qo'l yozma tong otguncha tayyor bo'ladi." U miyig'ida kuldi. "Sen juda epchil chiqib qolding-ku. Ha, xumpar. Mayli, buni o'zaro bitim deb hisoblaymiz. Men kechasi bilan ishladim. Tonga kelganida qo'l yozma tayyor edi. Sen bitimning o'zingga taalluqli bo'lgan qismini bajarding," dedi yumshoqlik bilan. "Shuning uchun men ham o'zimga tegishlisini bajarishga tayyorman. Men senga faqat o'zing bilmoqchi bo'lgan narsalarni gapirib berdim. Chunki qari boshladim. Qariyalar esa ezma bo'lishadi. Ammo yoshlar qari odamlar oldiga maslahat so'rab kelganlarida ular yillar davomida sinovdan o'tgan donolikni o'rgata boshlashadi. Lekin to'g'risini aytsam, yoshlar ko'pincha qariyalarni donolikning bari o'tmishga doir, shuning uchun kelajak uchun ushbu maslahatlar yaramaydi deb o'ylashadi. Lekin sen esingda tut, bugun charaqlab turgan quyosh otang tug'ilganida ham charaqlab turgan o'sha quyoshning o'zidir. Xuddi shu quyoshning o'zi sening urug'ingdagi oxirgi ajdoding qorong'ulikka ravona bo'lgan kunda ham turadi." Yoshlikdagi o'y-xayollar davom etdi Algamish. Bu osmonda uchib yurib, uni o'z shulasi bilan yoritib o'tadigan yorqin kometalarga qariyalar donoligi esa osmon gumbazida o'z o'rnini hech qachon o'zgartirmaydigan abadiy yulduzlarga o'xshaydi. Shuning uchun ham dengizchi ularga qarab
o'z yo'nalishini hamisha aniqlay olishi mumkin. Lekin so'zlarimni yaxshilab eslab qol. Aks holda men senga ochadigan haqiqatdan tushuna olmay qolasan. Tungi mehnating behuda ketadi, dedi. Keyin u menga o'zining qalin qoshlari ostida tiqilib qarab, yo'g'on va qat'iyatli ovoz bilan men boylikka olib boradigan yo'lni ishlab topgan pulimning bir qismini o'zimga qoldirishga qaror qilganimdan keyin kashf etdim. Sen ham buni eslab qol, dedi va yana o'zining o'tkir nigohi bilan menga tikilib turib uzoq sukut saqlab qoldi. Bor yo'q shuni? Hayron bo'lib so'radim men. Axir men nimaiki ishlab topgan bo'lsam, bari meniki-ku, shunday emasmi? Hech ham unday emas, javob berdi Algamish. Masalan, tikuvchiga haq to'laysanmi? Axir Babilonda pul sarflamasdan turib yashab bo'ladimi? O'tgan oyda ishlab topgan pullaringdan o'zingga nima qoldi? O'tgan yildagi daromadingdan-chi? Eh ahmoq, sen o'zingdan boshqa hammaga haq to'laysan, aqlsiz. Sen boshqalar uchun ishlaysan. Bu xuddi qul bo'lib ovqat va kiyim uchun xo'jayinga xizmat qilgandek gap. Lekin sen ishlab topganlaringni 10dan 1 qismini o'zingda qoldirsang, 10 yilda qancha pul yig'ishingni hisoblab ko'rchi. Mening matematikadagi bilimlarim pand bermay, men shunday javob berdim. 1 yilda ishlab topganimchalik. Sen faqat qisman haqsan, e'tiroz bildirdi Algamish. Chetki ehtiyotlab olib qo'ygan har bir tilla sening qulingga aylanadi va foydangga ishlay boshlaydi. Ushbu tilla tangalar orqali ishlab topilgan har bir sariq chaqa ham senga daromad keltira boshlaydi. Agar sen boy odamga aylansang, barcha jamg'armalaring hamisha foydangga ishlab turishi kerak. Faqat shundagina sen o'z boyliklaringni ko'paytira olasan. Ehtimol buni hech ham o'z ishing uchun munosib to'lov deb hisoblamayotgandirsan, davom etdi. Lekin mening haqiqatimni tushunib aqling yetsa, men senga va'da berganimdan ko'ra 1000 karra ko'proq to'laganimga amin bo'lasan. Sen ishlab topgan pullaring bir qismi shaxsan o'zingga tegishli. Bu ulush qanchalik darajada arzimas bo'lmasin, topgan pullaringdan 10dan 1 qismidan kam bo'lmasligi kerak. Birinchi navbatda o'z haqqingni shaxsan o'zingga to'la. Ovqatga ham, xayriya, sadaqa qilishga ham yetadigan mablag'dan ortiq qolgan pullaringni tikuvchi va etikdo'zga sarfla. Boylik ham xuddi daraxtdek zig'ircha urug'dan o'sib chiqadi. Sen chetga olib qo'ygan o'sha birinchi sariq chaqing vaqti kelganda boyliging daraxt sifatida o'sib chiqadigan urug' bo'lib senga xizmat qiladi. Ushbu daraxtni doimiy jamg'armalaring bilan oziqlantirib, sug'orib, qanchalik yaxshi parvarish qilsang, undagi yaproqlarning shivirlashidan shunchalik tez lazzatlana boshlaysan. Bu gapni aytib bo'lgach, Algamish qo'lyozmalarini olib ketib qoldi. Men uning aytganlari ustida juda ko'p o'yladim va ular oqilona ekanligiga amin bo'ldim. Shuning uchun bu gaplarning kuchida amalda sinab ko'rishga qaror qildim. Endilikda maoshimni olganimdan ishlab topganlarimning har bir 10-chi tangani chetga narroq joyga berkitib qo'yadigan bo'ldim. Eng qizig'i shundaki, bunday qilganimdan men qashshoq bo'lib qolganim yo'q. Sarf xarajatlarga kamroq pul qolayotganini ham sezmadim. To'g'risini aytsam, Finikiya yerlaridan kemalarda olib kelinayotgan tuyalar va peshtaxtalarga qo'yilgan narsalardan birontasini sotib olish istagi tez-tez ko'nglimga vasvasa solib turardi. Lekin men donolik bilan o'zimni tiyardim. Oradan 12 oy o'tgach, Algamish yana oldimga kelib, "Qani aytchi o'g'lim, yillar davomida ishlab topganlaringni 10dan 1 qismini o'zingga to'layapsanmi?" so'radi. Men mag'rurlik bilan "Ha" deb javob berdim. "Bu yaxshi", dedi u yuzi yorishib. "Xo'sh, bu pullaringni nima qilasan?" Men bu pullarni uzoq yurtlarga ketayotgan va menga tirdan qimmatbaho toshlar olib kelib ishni va'da bergan quruvchi usta Azmurga berib yubordim. U qaytib kelganida biz ularni qimmatbahoda sotib daromadni bo'lishamiz. Har qanday ahmoq ham biror ishni o'rganish uchun tajriba orttirish kerakligi to'g'riligi g'azabi qaynadi. Lekin qanday qilib sen qimmatbaho toshlarni tanlashni tosh teruvchi ustaga ishoning? Nima, yulduzlar to'g'risida so'rash uchun novoyning oldiga borarmiding? Yo'q, menimcha buning uchun sen munajjim oldiga borarding. Agar kallang joyida bo'lsa albatta. O'g'lim, sen o'z boyliging daraxtdan chopib tashlabsan. Sen jamg'armalaringning qulini ko'kka so'ribsan. Nima ham derdim? Endi boshqasini ek, yana bir marta urinib ko'r. Keyingi safar qimmatbaho toshlar masalasida senga maslahat kerak bo'lib qolsa, ularni farqiga boradigan biror bir boshqa odamga murojaat qil. Agar qo'ylar to'g'risida biror narsa bilishni istasang, cho'ponning oldiga bor. Maslahat tekinga beriladigan yagona narsa. Lekin shuni yodda tutkinki, faqat e'tiborga loyiq bo'lgan maslahatlarningina qabul qilgan. O'zini jamg'armalari masalasida bu ishdan umuman bexabar bo'lgan odam bilan maslahatlashgan kimsa o'z nodonligi tufayli xuddi shu jamg'armalar bilan haq to'lashga mahkum. Shu gaplarni aytib, Algamish ketib qoldi.
hammasi xuddi aytganidek bo'lib chiqdi. Chunki yaramas finikaliklar azmoga qimmatbaho toshlar o'rniga yaltiroq shishalarni tiqishtirib yuborishdi. Algamish o'rgatganidek men yana har bir 10-chi chaqani chetga olib qo'ya boshladim. Endilikda bu ish men uchun odatga aylanib, hech ham og'irlik qilmay qo'ydi. Oradan 12 oy o'tdi. Algamish qaytib kelib, yana menga murojaat qildi. Xo'sh, sen bilan oxirgi uchrashuvimizdan buyon qanday o'zgarishlar ro'y berdi? Men vijdoni o'zimga haq to'lab kelyapman, javob berdim va o'z jamg'armalarimni temir sotib olish uchun qalqon yasash ustasi Abgirga ishonib topshirdim. Har 4 oyda u menga ulushimni yig'ib beradi. Bu yaxshi. Xo'sh, sen o'z ulushingni nima qilyapsan? O'zimni asal, ajoyib sharob va xushbo'y noz-ne'matlar bilan mehmon qilib bayram uyushtiribman. Bundan tashqari o'zimga yangi chopon sotib oldim. Endi esa minib yurish uchun bitta eshak sotib olmoqchiman. Bunga javoban Algamish kulib yubordi. Axir sen jamg'armalaring dunyoga keltirgan bolalarni yeb yuboribsan-ku. Qanday qilib ular sening foydangga ishlashi mumkin? Qanday qilib ularning bolalari o'ziga o'xshaganlarni tug'ishi mumkin? Avval sen oltin qullar armiyasiga ega bo'lib olishing va shundan keyingina o'zing uchun bemalol dabdabali ziyofatlar uyushtirishing mumkin. Shu gaplarni aytib yana g'oyib bo'ldi. Uni 2 yil ko'rmadim. Bir kuni u yana menikiga keldi. Algamish menga shunday dedi: "Arkad, sen o'zing orzu qilgan boylikka erisha oldingmi?" "Hozircha yo'q, lekin tuzukkina jamg'armalarim bor va ularga menga daromad keltira boshladi. Sen hozir ham ilgarigidek quruvchilar maslahatidan foydalanyapsanmi?" "G'ish terishda ular menga yaxshi maslahat berishyapti." "Bo'sh kelmasdan," dedim men. "Arkad," davom etdi Algamish, "sen savodni yaxshi o'zlashtirding. Avval sen ishlab topayotgan mablag'ingdan ko'ra sal kamroq mablag'ga yashashga o'rganding. Shuning uchun sen saqlash va idora qilishni yaxshi o'rganding. Shuning uchun sen mas'uliyatni, lavozimni egallashga to'la to'kis tayyorsan. Men qariyapman. O'g'illarim faqat pul sarflashni bilishadi, lekin uni qanday topish mumkinligi to'g'risida hatto tasavvurlari ham yo'q. Mening juda ham katta mulkim bor. Qo'rqamanki, uni boshqarishga endi kuchim yetmaydi. Agar sen Nippurga borib mening mulkimni boshqarishga rozi bo'lsang, men seni o'zimga hamkor qilib olgan bo'lardim va sen mening boyliklarimdan o'z ulushingga ega bo'larding. Bunga nima deysan?" Shunday qilib men Algamishning taklifini rozilik bildirib Nippurga jo'nadim. Uning katta mulkini boshqarishga kirishib ketdim. Mening nafsoniyatim kuchli bo'lganligi va buning ustiga muvaffaqiyatning 3 qonunini yaxshi o'zlashtirganligim sababli uning mulkidan keladigan daromadlarni keskin oshirishga muvaffaq bo'ldim. Natijada men ham bunday ishlab o'zimga katta boylik orttirdim. Algamishning ruhi arshi aloga ko'tarilib ketgandan keyin u vasiyat qilgandek qonuniy ravishda merosning bir qismiga ega bo'ldim. Arkad shu hikoyasini tugatgandan keyin do'stlaridan biri shunday dedi: "Algamish senga meros qoldirganligi haqiqatan ham omading yurishganligidan dalolat beradi." "Aslida omadim yurishganining sababi menda boyish istagi u bilan uchrashishdan ham avvalroq paydo bo'lganligidadir. Axir o'z daromadlarimning 10dan 1 qismini jamg'arib yurgan o'sha 4 yil davomida men belgilagan maqsadga erishishga qodir ekanligimni isbotlamadimmi? Qolaversa, mohir baliqchining odatlarini o'rganib, har qanday ob-havoda ham to'rni qayerga tashlash kerakligini bilganim uchun u omadli baliqchi deb atalmaydimi? Omad bu har qanday sharoitda ham undan vaqtida foydalanib tayyor bo'lmagan odamga fursat sarflab o'tirmaydigan qudratli imkoniyat. Sen birinchi yili yiqqan jamg'armalaringning baridan ayrilib qolganingda ham o'zingni yo'qotib qo'ymading. Bu sening juda kuchli iroda sohibi ekanligingdan dalolat beradi. Aslida sen mutlaqo boshqachasan," deb gapga qo'shildi do'stlaridan yana biri. "Kuchli iroda," e'tiroz bildirdi Arkad. "Bema'nilik. Nahotki kuchli iroda odamni tuya ham ko'tara olmaydigan va eng kuchli buqa ham o'rnidan qo'zg'ata olmaydigan yukni ko'tarishga yordam berishi mumkin deb o'ylasang. Kuchli iroda bu sen o'zing uchun belgilab qo'ygan vazifani qanday bo'lmasin bajarishga qat'iy qaror qilishdan boshqa hech narsa emas. Agar men o'z oldimga biror bir vazifani qo'yadigan bo'lsam, u qanchalik darajada murakkab bo'lib ko'rinishidan qat'iy nazar, men uni bajarishim kerak. Aks holda qanday qilib menda jiddiy ishga qo'l urish uchun o'zimga ishonch paydo bo'lishi mumkin? Misol uchun, men o'zimga 100 kun davomida ko'prikdan o'ta turib har kuni yo'ldagi bir toshni olib daryoga tashlayman deb aytsam, men bu ishni albatta bajaraman. Agar 7-chi kunga kelib men o'z oldimga qo'ygan vazifamni unutib qo'ysam, ertaga 2 tosh tashlayman, nima farqi bor degan gaplar bilan o'zimni ovuntirib o'tirmayman. Buning o'rniga men orqaga qaytamanda o'tkazib yuborilgan toshni tashlayman. 20-chi kunga kelib esa
Arkad, bu mi? Arkad, bu bimane iş. Nimaga endi har kuni albatta bitta tosh tashlashing kerak. Birdaniga butun bir uyimni tashlab yubora qol deb aytmayman ham, qilmayman ham. Men o'z oldimga vazifa qo'ydimmi? Demak, uni albatta bajarishim kerak. Aynan shuning uchun ham o'z gardanimga qiyin yoki bajarib bo'lmaydigan vazifalarni olmayman. Chunki mening xotirjamligim men uchun haddan tashqari qadrlidir. Shunda suhbatga do'stlardan yana biri qo'shilib dedi. Arkad, sen aytib bergan narsalar haqiqatdan ham rostligiga gumonim yo'q. Sening gaplaring ham oqlona, ham hayotiy tajribaga boy. Bundan kelib chiqadiki, shunday oddiy qoidalarga amal qilish bilan har qanday odam ham boy bo'lib ketishi mumkin ekanda, boylik faqat odamning g'ayrati bilan yaratiladi, javob qildi Arkad. Ay boy o'ziga saroy qurayotgan bo'lsa, sizningcha uning sarflaydigan oltinlari zoya ketadimi? Yo'q. Oltinning bir qismini usta oladi, bir qismini ishchi, bir qismini devorlarni bezaydigan rassom. Natijada saroy qurilishida qatnashayotgan har bir odam shu oltinlardan o'z ulushini oladi. Qurib bitkazilgandan keyinchi ushbu saroy ma'lum bir qiymatga ega bo'lmaydimi axir? Saroy joylashgan yerning o'zichi, uning qiymati o'z-o'zidan oshmaydimi? Xuddi shunga o'xshab saroy atrofidagi yerlarning qiymati ham oshmaydimi? Boylik juda antiqa tarzda o'sadi. Hech kim uning chegaralarini oldindan aytib berishga qodir emas. Aytmoqchi, finikaliklar sahrodan iborat qirg'oqlarda bahaybat shaharlarni savdodan topgan oltinlarni hisobiga qurishgan. Unda bizlar ham boyib ketishimiz uchun qanday maslahat berarding? So'radi do'stlardan biri. Yillar o'tib ketdi, yoshimiz ham navqiron emas, lekin baribir zarurat chiqib qolsa ishlashimizga asrab qo'ygan hech vaqoimiz yo'q. Men sizlarga Algamishning dono maslahatlaridan foydalaning deyman. Uning yuqoridagi so'zlari doim ko'z oldimda turadigan bo'lguncha takrorlayvering. Bu g'oya butun vujudingizni egallab olsin. Barcha o'y-fikrlaringiz unga yo'naltirilgan bo'lsin. Keyin esa daromadlaringiz qancha miqdorini jamg'arish uchun olib qo'yishingiz mumkinligini belgilab oling. Jamg'armangiz daromadning 10dan 1 qismidan kam bo'lmasligiga harakat qiling va shu zahoti ularni chetga olib qo'ying. Tez orada siz faqat o'zingizga haqingiz to'laydigan xazinaning egasiga aylanish tuyg'usi naqadar buyuk tuyg'u ekanligini tushunib olasiz. Jamg'armalaringiz ko'paygan sari bu tuyg'u faqat mustahkamlanib boradi va siz uchun juda katta rag'batlantiruvchi kuchga ega bo'ladi. Sizning hayotingiz yangi, quvonchli tuyg'u bilan to'ladi. Siz yanada ko'proq pul ishlab topish imkoni beradigan kuch va g'ayratga to'lib borayotganingizni his qilasiz. Keyin esa o'z xazinangizni sizning foydangizga ishlashga majbur qiling. Uning o'z qulingizga aylantiring. Ular bolasini va bolasi bolalarini ham sizning foydangizga ishlaydigan bo'lsin. Kelajagingizda daromadni ta'minlab qo'ying. Qarigan odamlarga bir nazar tashlang. Unutmangki, oradan yillar o'tib, siz ham ularni safiga qo'shlasiz. Shuning uchun ham pullaringizni toki ular ajralib qolmay desangiz, ehtiyotkorlik bilan ishga soling. Sarmoyalardan yuqori foizli daromadlarni va'da qiladigan tutqurlarning og'iz ko'paytirishlari sodda odamlarni aldab, o'ziga jalb etib, oxir-oqibatda ularni xonavayronlik qismatiga giriftor qiladigan shirin yolg'onlardan boshqa gap emas. Aslo sutxo'rlarga yaqinlashmang. Uning har qanday ko'rinishlari mol-mulkni garovga qo'yish ham tashvishdan o'zga narsa emas. Oilangiz muhtojlikda yashamaslikni ta'minlang, chunki Alloh bizni o'z huzuriga qachon chaqirib olishini bilmaymiz. Bu maqsad uchun ham o'z jamg'armalaringizni yig'ib boring. Uzoqni ko'zlaydigan odamlar bunday vaziyatlarni ham nazardan chetda qoldirmaydilar. Maslahatni dono odamlar bilan qiling. Yordamni hamisha pul bilan muomala qiladigan odamlardan axtaring. Toki ular azmurning maslahatiga ishonib, men yo'l qo'ygan xatoga o'xshagan vaziyatlardan sizni saqlab qolishadigan bo'lsin. Daromadingiz oz bo'lsa ham, lekin bexatar va halol bo'lsin. Toki tirik ekansiz, siz hayotdan lazzatlaning, haddan tashqari chiranmang va sarf-xarajatning oqilona miqdoridan ko'proqini tejashga harakat qilmang. Agar daromadlaringizning 10dan 1 qismini jamg'arib turib ham qulay sharoitda yashab yurgan bo'lsangiz, shu miqdorda to'xtang. Daromadga qarab buromad qiling, lekin pulni sarflashdan ham qo'rqmang. Hayot juda boy va uning ne'matlarini e'zozlang. Do'stlari unga minnatdorchilik bildirib qaytib ketishdi. Ayrimlari esa shunchaki indamay ketayotgan edi, chunki ularda tasavvur qilish qobiliyati unchalik boy emas edi. Arkad aytgan gaplarning ma'nosini yetarli anglashmagandi. Kimlarningdir bu suhbatdan hafsalalari pir bo'lib miyig'ida kulib, shunday badavlat odam o'zining omadi yurishmagan do'stlariga moddiy yordam berish kerak edi deb o'ylashardi. Ulardan ba'zilarining esa ko'zlari chaqnab turardi. Chunki ular Algamishning vaqti-vaqti bilan hatto Arkad oldiga behuda kelib ketmayotganliklarini anglashardi.
Algamish qashshoq arkadning qorong'ulikdan yorug'lik tomon yo'l ochib borayotganliklarini kuzatardi. Yorug'likka chiqib olgan zahoti esa o'ziga tayyorlangan joyni egallab oldi. Chunki hayotda hech kim o'z o'rnini toki mas'uliyat yukini munosib darajada ko'tarib yurishga tayyor emas ekan, shunchaki egallashga qodir emas. Arkad aytgan so'zlar ma'nosini to'g'ri tushunib yetganlar keyinchalik ham uning yoniga qayta-qayta borib turishdi. U do'stlarini ochiq ko'ngil bilan kutib olardi. Arkad katta hayotiy tajribaga ega bo'lgan odamlarga xos bo'lganidek, ularga qimmatli maslahatlar berardi. O'zining dono fikrlari bilan baham ko'rardi. Ularning jamg'armasini nafaqat yo'qolib ketmasligi, balki qo'shimcha daromadlar ham keltirish uchun foydali sarmoyalar kirishiga yordam berardi. Algamish Arkadga, Arkad esa do'stlariga ochib bergan haqiqatni tushunib yetgan odamlar esa taqdirida mo'jizakor burilish yasagan kun bo'ldi. O'zing ishlab topgan pullarning bir qismi haqli ravishda senikidir. Boyishning 5ta qonuni. Mabodo oldingizda bir qop oltin va yoniga bebaho hikmatlar bitilgan lavh qo'yishganda qay birini olardingiz? Oqshom rutubatida yana ham qorayib ko'rinayotgan hamrohlarning yuzlariga go'yo nur yugurdi. Oltin, albatta oltinni olardik. 27 kishining jo'r ovozi eshitildi. Keksa Koli bobo sirli kulimsiradi. To'xtanglar, hammani tinchlanishiga da'vat etib u qo'lini ko'tardi. Daydi itlarning tunda uvillashiga quloq tutinglar. Ular ochlikdan g'inshiyaptilar. Tasavvur qiling, itlarga to'yguncha ovqat berdingiz. Qorni pappaygach yana tong otishadi-yu, yana ovqat yeyish kerakligini unutgan itlar bir-biri bilan urushadi. Yoki duch kelgan joylarda sang'ib yuradilar. Odamlarda ham shu ahvol. Ularga oltin yoki dono maslahatdan birini tanlash imkonini beringa, maslahatingni pishirib ye deya odamzod oltinni jon deb sarflaydi. Vaqt o'tib oltin sop bo'lgach esa ular barmoqlarini tishlaydi. Oltin uning qonunlarini biladigan va unga amal qiladigan kishilar uchun yaratilgan. Koli bobo oq ko'ylagi etagi bilan ozg'in oyoqlarini o'rab oldi. Chunki kechki sovuq izg'irini qo'zg'algandi. Sizlar uzoq safarimizda menga sidqi dildan astoydil xizmat qildilaring. Tuyalarimga qaradilaring, jaziramalarda jonimni va molimni himoya qilib qaroqchilarga qarshi mardona jang qildilaring. Minnatdorchiligim evaziga men sizlarga boyishning 5ta qonunini aytib beraman. Bunaqasini hali eshitmagansizlar. Gaplarimga diqqat bilan quloq osing. Tinglaganlarimga yaxshi amal qilsangizlar, tez orada sizlar ham boy badavlat kishilarga aylanasizlar. U jimib qoldi. Babilonning musaffo osmonida sayyohlar boshi uzra behisob yulduzlar charaqlab turardi. Odamlarning orasida sahro bo'ronlaridan himoya qiluvchi minoralar qorasi ko'rinadi. Tim ostiga to'p-to'p mollar taxlanib, ustiga mol terilari yopilgan. Nariroqda qumlikka cho'k to'shgan bir to'da tuya mazza qilib kavsh qaytaryapti. Sen bizga shundoq ham juda ko'p qiziq voqealarni so'zlab berding, hurmatli Koli bobo, deya gapirdi hammol. Sening dono maslahatlaring sen bilan safarimiz nihoyasiga yetgandan so'ng ham bizga yordam berishiga ishonaman. Men sizlarga uzoq yurtlardagi sarguzashtlarimni hikoya qildim, ammo hozir Arkaddek o'ta boy va aqlli insonning donoligi haqida so'zlamoqchiman. Biz Arkad haqida eshitganmiz, dedi hammollar boshlig'i. Aytishlaricha u Vavilonda yashagan insonlarning eng badavlati bo'lgan ekan. To'g'ri, Arkad hammadan ham boy edi, chunki u boyishning qonun qoidalarini bilardi. Endi men Arkadning buyuk donoligini so'zlab beraman. O'zim esa bu haqida yoshligimda Arkadning o'g'li Namazirdan eshitganman. Kunlardan bir kuni xo'jayinimiz ikkovimiz mollarimizni Namazirning saroyiga tushirib, boy o'ziga yoqqan gilamlarni chertib-chertib tanlab olgunicha tun bo'yi o'sha yerda qolib ketdimiz. Nihoyat Namazirning ko'ngli to'lib, xaridi tugagach, u bizni o'z dasturxoniga muzdek sharobdan totishga taklif qildi. O'shanda Namazir otasi Arkadning buyuk donoligidan so'zlovdi. Endi esa men sizlarga aytib beraman. Babilonda o'zingiz bilasizlar, boy kishilarning o'g'illari merosga ega bo'lishib kutib, ota-onalari bilan birga yashashadi. Arkad bu odatni yoqtirmasdi. Shuning uchun Namazir voyaga yetganida unga qarata murojaat etdi. O'g'lim, sen hoziroq mening boyliklarimga ega bo'lishingni istayman. Biroq sen oldin boylikni boshqa olishga o'quving borligini isbotlashing zarur. Shu bois aziz farzandim, safarga otlan va oltin topa olish qobiliyatingni namoyon qil. Odamlarning hurmatini qozon. Avvalo yoshligimda o'zim mosvo bo'lgan ikki imkoniyat beraman. Birinchisi, mendan bir xalta tilla olasan. Agar ulardan aql bilan foydalansang, tillalar sening kelajaging, muvaffaqiyating garoviga aylanadi.
İkincisi, senga dono maslahatlar bilan bitilgan lavh sovg'a qilaman. Ya'ni kim? Lavhga boyishning 5 ta qonuni yozilgan. Agar o'g'itlarga qat'iy amal qilsang, oltinlarni saqlab qolishdan tashqari, ularni ko'paytirib ham olasan. 10 yildan so'ng huzurimga qaytib kelib, barcha qilgan ishlaring haqida hisobot berasan. Men ularni loyiq deb topsam, sen merosga ega bo'lasan. Shunday qilib, Nomazir bir xalta tilla, shoyi matoga avaylab o'ralgan taxtacha va qunni olib otga minganicha yo'lga chiqdi. Oradan 10 yil o'tib kelishganidek Nomazir otasining uyiga qaytdi. Otasi uning sharafiga do'sti yoron va qarindosh urug'larini chaqirib katta ziyofat uyushtirdi. Yeb ichib bo'lishgach, Arkad xotini bilan ulkan zalning to'ridan joy olishdi. Nomazir esa boshdan o'tganlarni so'zlab berish uchun ota-onasining ro'parasiga kelib turdi. Oqshom edi. Xira yorug' ulkan xonaning shipi yog'li chiroqlardan chiqayotgan iska to'la oq kiyimli qullar ulkan banan yaproqlaridan yasalgan yelpig'ichlarida tutunlarni haydashmoqda. Ro'y berayotgan voqea juda dabdabali edi. Nomazirning xotini, ikki o'g'li va oshna-og'aynilari hikoya eshitish maqsadida orqaga to'shalgan gilamlarga o'tirishdi. Aziz otajon, cheksiz hurmat ila gap boshladi Nomazir. Men sizning donoligingiz oldida tiz cho'kaman. 10 yil oldin balog'at bo'sig'asida turganimda boyligingizga tekin tomoq merosxor bo'lib yallo qilib yurish o'rniga siz meni safarga chiqishga, hayotda o'z o'rnimni topishga undagan edingiz. Oltinlaringizdan foydalanish huquqini berdingiz, dono maslahatlaringizni ayamadingiz, ammo tillalar, otajon, tan olaman, ular bilan juda qiynaldim. O'g'irligim bo'yicha tillalar mening qissamda turishini xohlamay, go'yo yosh ovchi cho'chitib yuborgan yovvoyi qushlardek qochib ketishdi. Arkad sirli jilmaydi. Davom et o'g'lim, barcha ikir-chikirlarga chayt. Men o'z qobiliyatimni sinab ko'rish maqsadida Nineviyaga, endi rivojlanib borayotgan shaharga yo'l oldim. O'sha tomonda ketayotgan savdo karvoniga qo'shilib, ancha-muncha do'stlar ham orttirdim. Hamrohlarim karvondagi ikkita tadbirkor o'smirlar haqida og'izlaridan bol tomib gapirishdi. Darrov ular bilan tanishdim. Ikkovining oppoq tulporlari hammaning otlaridan o'ta go'zalligi bilan ajralib turishardi. Shamoldan ham tez edilar. Safarimiz davomida ikki jo'ra menga bir sirni ochdi. Aytishlaricha, Nineviyada yashovchi bir boyning oti hali biror marta poygada yengilmagan ekan. Bundan kibrlanib ketgan boy butun Vavilon podshohligida o'zining tulporiga yetadiganini topilmaganini e'lon qilib poyga uyushtirayotgan va unga juda katta miqdorda oltin tikibdi. Yangi do'stlarim ikkovining uchqur oq tulporlari Ninevalik boy eshaksifat otini osongina yengishini maqtanib menga iltifot ko'rsatishdi. Ya'ni ularga sherik bo'lishimni taklif qilishdi. Men ham jon deb rozi bo'ldim va musobaqada qatnashdim. Otajon, bizning otimiz sharmandalarcha yengildi. O'zim esa deyarli hamma oltinlardan ayrildim. Hikoya shu joyiga yetganda Arkad xoholab kulib yubordi. Keyin ma'lum bo'lishicha bularning hammasi usta tog'lamachilarning ishi ekan. Ikkitasi doimo savdo karvonlariga qo'shilib olib sayohat qilib yurishar, menga o'xshagan go'l laqmalarni izlab topib tuzoqqa ilintirishar ekan. Ninevalik boy ham ularning sherigi bo'lib, keyin muttahamlar o'ljani uchga bo'lishar ekan. Bu qalloblik menga hayotni o'rgatgan birinchi dars bo'ldi. Ammo tez orada undan-da achchiqroq ikkinchi saboqni oldim. Karvonda yana bir yosh yigit bilan tanishgan edim. Badavlat oilaning farzandi bo'lgan yigitcha ham Ninevaga xuddi menga o'xshab hayotda o'z o'rnini topish maqsadida yo'l olgan ekan. Shaharga kirib kelgan kunimizning ertasiga tanishib, menga yangilik aytib qoldi. Merosxo'ri yo'q, davlatmand bir kishi vafot etibdi. Endi uning mol-mulkini arzon garov sotib olish imkoni bor ekan. Do'stim menga teng huquqli sherik bo'lishini taklif qildi. Biroq o'zi oldin Vavilonga borib tilla olib qaytish kerak edi. Daromadli ishni qo'ldan boy bermaslik uchun u mening tillalarimdan foydalanishni maslahat berdi. O'z oltin ulushini keyinroq qo'shishini va'da berdi. Oradan oylar o'tsa-da sherigim Vavilonga borishni xayolga keltirmas, buning ustiga o'zining noshud tojir va yalqovligini namoyon etdi. Oxir-oqibat sabrim sop bo'lib, uning haydab yubordim. Bu vaqtga kelib ishlar chappasdan ketgan, omborxonada yaroqsiz mollar qolgan, yangi sifatli mol sotib olishga esa tillalar tugab bo'lgan edi. Qolgan qutgan mollar u savdo rastadagi bir yahudiga arzon garovga sotib yubordim. Otajon, keyin hayotimda og'ir kunlar boshlandi. Men tinimsiz yumush axtardim. Lekin na bir hunarim borligi, na pul ishlab topishga uquvim yo'qligidan hech qayerda o'rnasha olmadim.
Men otlarimni keyin xizmatkorimni sotib yubordim. Keyin yemak va tunashga joy topish uchun ortiqcha kiyimlarim ham sotildi. Ammo yo'qchilik kundan-kun yoqamdan mahkam bo'g'a boshladi. Mana shunday mushkul damlarda o'z obro'-e'tiborimga ega inson bo'lib yetishishimga ishonib, meni uzoq o'lkalarga safarga yuborganingiz esimga tushdi. Otajon, axir sizning ishonchingizni oqlashim kerak edi-da. Namozirning onasi boshini quyi solib, yuzini kaftlarda berkitganicha piq-piq yig'ladi. Namozir bir lahza jim qoldi. Shunda shoyiga o'ralgan boyishning 5 ta qonuni yozilgan taxtachani berkitgan joyidan oldim. Unga bitilgan dono maslahatlarini o'qib, shuni angladimki, agar shu ishni ertaroq qilganimda tillalarim yo'qolmas ekan otajon. Har bir qonunni yodlab olib, mabodo omad menga kulib boqsa, yoshlik g'o'rligi emas, yetuklik tajribasi menga dasturil amal bo'lishiga qat'iy ishondim. Shu oqshom xonadonimizda to'plangan yor-birodarlarning foydasi uchun otam menga 10 yil avval yozib bergan oqil maslahatni o'qib bermoqchiman. Boyish qonunlari. Ishlab topgan boyligining 10dan 1 qismini o'zining va oilasining kelajagi uchun qayg'urib bir chetga olib qo'yadigan kishiga tillaning o'zi intiladi. Tilla uni oqilona rejalarga dastmoya qilgan aqlli kishilarga naf keltiradi. Tilla himoyaga muhtoj. Shu bois ehtiyotkorlikni va tajribani va tadbirkorlikning maslahatini ma'qul ko'radi. Ishbilarmon, ammo o'zi tushunmaydigan sohalarda ishlashga majburlashni tilla mutlaqo yoqtirmaydi. Oson boyishdek xom xayol rejalar va yetib bo'lmas havaslarga boyligini sarflagan kishidan tilla qochadi. Tilla deganda bu yerda sarmoya, umuman pulni nazarda tutiladi. Mana shu yuqorida aytganlarim otam yozgan boyishning 5 ta qonunidir. Qonunlar har qanday oltinlardan ham qimmatli ekanligiga amin bo'ldimki, bu haqda ham o'rni kelganda so'zlab beraman. Namozir otasiga qaradi. O'quvsizligim va tajribasizligim meni qanday xo'rlik va qashshoqlikka solganini aytdim. Ammo har qanday qiyinchilikdan ham bir kun kelib tugaydi. Men shaharning tashqi darvozasini qurayotgan qullarga nazoratchi bo'lib ishga joylashganimdan so'ng mushkulliklar tugadi. Boyishning birinchi qonunini o'rganib olganim holda har bir ishlab topgan pullarimdan bir chaqalab yig'a boshladim. Imkoniyat tug'ilishi bilanoq chaqalarimga kumush tanga qo'shardim. Bu amaliyot juda sekin va mashaqqatli kechardi, chunki to'laqonli hayot kechirishni xohlardim-da. Topgan pullarimni tejab tergab sarfladim. 10 yildan so'ng otamning oldiga bir xalta tilla bilan qaytishga qat'iy qaror qilgan edim. Bir kuni meni tanishim olgan nazoratchilardan biri: "Sen yosh bo'la turib pullaringni deyarli sarf qilmayapsan-a? Bir qismini yig'ayapsanmi?" deb so'rab qoldi. "Ha," dedim men. Ahmoqligim tufayli otam bergan pullardan mosuvo bo'ldim. Endi katta orzum rosa ko'p pul yig'ib yuzini yorug' qilish. O, maqsading ulug' ekan. Yiqqan pullaringni ishga solib yana ko'proq tilla topish mumkinligini bilasanmi? G'o'rligimdan otamning tillalari meni tashlab ketdi. Yana o'shanaqa voqeaga qaytar